go'zal yuzli, xush surat, shirin suhan, suhbati yurakni eritadigan kishi edi. Bo'yi o'rtacha, kiyimi nafis, yuzi ko'rkam. Bu zotdan har doim shirin hid ufurib turar. Odamlarga yuzma yuz kelganida taralayotgan beg'ubor islaridan uni tezda tanib olishar edi. Bu olim fiqh ilmini birinchi bo'lib boyitgan, sermahsul qilgan va uning vujudiga yashiringan eng ajib durdonalarini yorug'likka chiqargan ulug' faqih va mazhabboshimiz Nu'mon ibn Sobit yoxud Abu Hanifa rahmatullohu alayh. Assalomu alaykum, salom tarixning aziz muxlisi. Navbatdagi so'ralgan mavzu: buyuk imom, mazhabboshlarning eng kattasi va bizning mazhabboshimiz Abu Hanifa yoki Imomi Azam haqida qisqacha ta'rif sizga muntazir. Marhamat. Abu Hanifa Ummaviylar asrining oxirlariga va Abbosiylar davrining dastlabki yillariga guvoh bo'ldi. U iqtidorli kishilar rislari o'zlari sezmagan holda har tomondan oqib keladigan bir zamonda umr kechirdi. Biroq ilmi va nafsini bu narsalardan asradi. Mehnati orqali erishgan narsalari bilangina rislanishga hamda hamisha infoq ehson qiluvchilardan bo'lishga azm etdi. Bir kuni hukmdor Mansur Abu Hanifani saroyiga taklif qildi. Abu Hanifa uning huzuriga yetib kelganida Mansur g'oyat izzat ikrom bilan unga peshvoz chiqdi va olimni o'ziga yaqin joyga o'tqazdi. Hukmdor bilan ilm peshvosi o'rtasida din va dunyo ishlariga bog'liq bir qancha masalalar xususida savol-javoblar bo'lib o'tdi. Abu Hanifa ketishga taraddudlanar ekan, Mansur 30 ming dirham solingan hamyonni tutqazdi. Shunda Abu Hanifa: "Ey mu'minlar amiri, men Bag'dodda musofir kishiman. Bu pullarni qo'yishga joyim ham yo'q. Binobarin, ularni yo'qotishdan qo'rqaman. Ularni men uchun saqlab qo'ying. Kerak bo'lishi bilan o'zim so'rab olaman", dedi. Hukmdor Mansur uning talabini qondirdi. Lekin ushbu voqeadan so'ng Abu Hanifa uzoq yashamadi. U kishi vafot etganidan keyin uydan podshoh unga tuhfa qilmoqchi bo'lgandan ko'proq mol topildi. Hukmdor Mansur bu holni eshitib, Abu Hanifani Alloh rahmatiga olsin, uning maqsadi bizdan biror narsa olmaslik ekan, bizni muloyimlik bilan rad qilibdi, dedi. Uning hayotiga nazar solsak, vaqtining bir qismini savdo-sotiq ishlariga ajratganini ko'ramiz. U ipak va jundan to'qilgan kiyim-kechak va matolar bilan tijorat qilar edi. Uning savdo mollari Iroq shaharlari aro borib kelardi. Uning odamlar doim kelib turadigan, hammaga tanish va ma'lum bir do'koni bo'lib, kishilar u yerda muomalada haqqoniylik, olish-berishda omonatdorlikni ko'rishar edi. Abu Hanifa boy odamlardan bo'lgan, ammo kambag'allarni yaxshi ko'rardi. Ular bilan ham suhbat bo'lardi, ularga doim yordam berib turardi. Bir kuni Abu Hanifaning tanishlaridan biri uning do'koniga kelib bunday dedi: "Ey Abu Hanifa, menga ipakdan to'qilgan kiyim kerak edi. Xo'p, rangi qanday bo'lsin?" "Mana bunday." "Yaxshi, lekin biroz sabr qilib tur", dedi Abu Hanifa. "Sen sifatlagan kiyim qo'limga kelib tushishi bilan uni senga olib qo'yaman." Bir hafta o'tar o'tmas so'ralgan kiyim Abu Hanifaning qo'liga tushdi. Voyaga odam ikkinchi marta do'kondan o'tdi. Uni ko'rgan Abu Hanifa: "Sen izlagan narsa keldi", dedi va unga molni ko'rsatdi. Mol xaridorga ma'qul kelgach, "Juda soz. Bunga qancha pul to'lashim kerak?" deb so'radi. "Bir dirham." "Bir dirham?" deb yubordi boyagi kishi hayrat va taajjub bilan. "Ha, bir dirham. Bu nima qilganingiz ey Abu Hanifa?" deya o'pkalana boshladi haligi kishi. "Siz ustimdan kulasiz deb hech o'ylamagan edim." Shunda Abu Hanifa aytdi: "Men ustingdan kulmayapman. Quloq sol. Shu kiyim bilan yana bitta xuddi shunaqa kiyimni bir savdoda arzonga sotib olgan edim. Narigisini sotib, foydamni oldim. Bunisini tani menga atiga bir dirham kumushga tushdi. Men birodarimdan foyda oluvchi emasman", deya javob berdi. Abu Hanifa xushxulq, xushmuomala, dilkash kishi edi. Hamrohi u bilan suhbatlashsa saodat topar, unga begonalar esa garchi dushmani bo'lsa ham ozoridan omon dedi. U g'iybatdan uzoq bo'lgan, hatto dushmanlardan birortasini ham yomon so'zlar bilan tilga olmas edi. Abu Hanifa odamlarning ko'nglini ola bilar, do'stlikning davomli bo'lishiga mushtoq edi. Rivoyatlardan ma'lum bo'lishicha, gohida notanish olim majlis o'tkazayotgan joydan o'tib qolsa, shunchaki qiziqib, davraga kelib qo'shilardi. Majlis oxiriga yetganida haligi olimdan hol-ahvol so'rardi. Agar kambag'al bo'lsa yordam ko'rsatar, kasalmand bo'lsa borib ziyorat qilar, biror hojati bo'lsa bajo etar edi.
bora bora o'sha olim Abu Hanifaning muxlislaridan biriga aylanib qolganini o'zi ham sezmas edi. Ha, Abu Hanifa boshqa olimga garchi ilmi o'zidan past bo'lsa-da uning mavizalariga hurmat bilan quloq solardi. Agar xato qilsa, hammaga e'lon qilib emas, hech kim yo'qligida faqat o'ziga muloyimlik bilan xatosini tushuntirib qo'yardi. Natijada ushbu odamning ko'ngli Abu Hanifaga tushib qolardi. Bizki, biz ham boshqa bir do'stimiz xato qilsa, unga faqat o'ziga chiroyli qilib xatosini tushuntirib qo'ya olamizmi? Yoki piramidalar soyasiga berkinib olib boshqa ilm ahlini xatosini topib, internetda vaysashni bilamizmi? Tasavvuringizni ishga solib ko'ringda. Siz bir oila a'zosisiz. Oilangizda bir kamchilik xato bo'ldi. Uni hammaga e'lon qilasizmi? Ha, uni imkon boricha yashirishga harakat qilasiz. Bir narsani yaxshi bilinglar. Agar bir musulmon xato qilib qo'ysa, uni berkitib yashirish o'rniga internetga olib chiqqan odam go'yo o'z oilasidagi xatoni hammaga e'lon qilayotgan odam qiyofasida bo'ladi. Bunday odam omma ichida aqli kalta, jinni deyiladi. Yoki o'z oilasidagi sirni, xatoni kofirlarning arzimas puliga sotayotgan xoin deyiladi. Rivoyat qilinishicha Abu Hanifa vafot topgan joyda Qur'oni Karimni 7000 marta xatm qilgan. Ayniqsa Zalzala surasini o'qiganida Abu Hanifaning a'zoi badanini titroq bosardi. Qalbini qo'rquv qoplardi. Soqolini tutamlaganicha bunday der edi: "Ey bir zarra misqolicha yaxshilikka mukofot beruvchi. Ey bir zarra misqolicha yomonlikka jazo beruvchi. Quling nomonni do'zax o'tidan asra. Quling bilan uni do'zaxga yaqinlashtiruvchi narsalar orasini uzoq qil. Va uni cheksiz rahmatingga ol. Ey rahimlilar rahimlisi", deya duo qilardi. "Ey Hanifaning otasi, sizdan Alloh rozi bo'lsin, siz Alloh va Rasulining so'zlarini bizga tushuntirib, Rasululloh qurgan yo'lni yorituvchi chiroqlardan biri bo'ldingiz. Ey Hanifaning otasi, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Oxirgi paytlar sizga juda ko'p tuhmatlar va dushmanliklar ko'payib ketdi. Ey Hanifaning otasi, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Siz dushmanlaringizga ham do'stdek muomalada bo'ldingiz. Ey Hanifaning otasi, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Imom Shofiy ham sizning huzuringizda sizni hurmat qilib, siz o'qigandek namoz o'qidilar. Ey Hanifaning otasi, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Sizga bejizga buyuk imom deya tahallus berilmagan. Ha, bu qanchalik haqqoniy tahallus ekanligini biz ko'rdik. Siz shubhasiz, ha shubhasiz, imom-i azamsiz.